Retritda hamma albatta har xil natija oladi, lekin natijasiz hech kimni qo'yib yubormayman, qo'yib yubora olmayman. Men juda ham qattiq ishlayman retritda, yopishib olib ishlayman, kerak bo'lsa joningizga ham tegib ketaman. Sababi retritda kamida 1 yil oldinga sakraydi inson kamida. Faraz qiling 14 kun har kuni to'xtovsiz praktika qilganingizdan keyin sakraysiz 1 yil oldinga. Darajasi ancha balandlar, uravini ancha baland qilganlar, ongini uravini 3 yilga, 10 yil oldinga sakrab o'tganlar ham bor-da. Retritdan keyin siz o'sha eski hayotga qayta olmaysiz, xohlasangiz ham qayta olmaysiz, buni ilojisi yo'q, umuman yangi odam bo'lib kelasiz. Shuning uchun transformatsiyalarga tayyor bo'ling, retritdan keyingi hayot butunlay o'zgarib keladi.